Biz iste'mol qilayotgandan bersam yemadi obunachilar. Lo'nloq qolmoshasini 20 kredit yurgandan ochadi. Turdi bemorga aytaman shunga olib borib berasiz deganni. Faqat chorshanba kuni kelasiz deganman, chorshanba kuni kelmadi. Keyin bir bola olib cheyiz Mansurga bir bola qilib chaqirib oldik bu yoqda. Keyin nakazat qildik. Sifatidan bilinib turibdi. Juda chiroyli obunachilar, ha, nima deydilar? Hurmatli obunachilar, hozir biz ustoz o'ylariga kelganmiz. Albatta, Ahmadaka oxonis o'ylariga. Bu yerda frozlarni qanaqa yaltirab, qanaqa chiroyli bo'lishlarining sabablarini, ayrim sabablarini ham bilib o'tdik. Hozir endi sizlarga bitta zo'r sirlarni aytib o'taman. Buni qishda asosiy qishda berilsa zo'r bo'lar ekan, lekin hozir ham bersa bo'lar ekan. Chunki hozir bizni men o'zim shaxsan o'zim sizlarga yangiliklarim juda ham ko'p. Ustozdan makiyonlardan ham oldim, buni ko'rdinglar. Endi xudo xolasa hamma urug'ini olamiz hozir. Yavaşla keling. deb mashaqara o'tib ketdim. Men deyotgandim, qarasam mana yerda qo'yilib bor ekan. Qancha mashinani nima qilsa bo'ladi? Molga berarmikin? Yo'q, buni sim bor ekan, urildim, obunachilar yomon urildim lekin. Buni urug'ini olsa Shep bu shuncha narsani mana yerga chiqarib tashlabsiz bu. Nima bu? Hali hamalarimi bu? Bu hali Molga bersa bo'ladi. Ko'rinmay qolib achib qolganlari bular. Ha. U orada Mahmudjon yurib tashidi o'shami? Ah, Mahmudjon. Qani? Ya bu nima bo'lgan foyda bo'libdi. Do'stlar, buni urug'ini rozga, mekyonga bersa yaltirashi, quvvatli bo'lishi tomonidan juda ham xususiyatga ega ekan. Tabiiy. Buni misrokkadan chiqarish kerak ekan ustoz. Buni hozir birinchi o'rinda o'ta pichoq bor, pichoqni olib, Shep ham ko'rsatib qo'y, shep. Urug'ini olib, o'ga tashlasangiz suv selgib turadi. Keyin uyga olib ketasiz, uyga olib turib yayib qo'ysangiz, bo'ladi. Uni ko'chalarga ketmaydi. Bo'ldi, bo'lsa qurib qashigandan keyin baq qaraylar. aralashmadan bor-ku. Shunga aralashib o'shanaqa mesor bilan chiqarib berasiz. Yana ham quvvat bo'ladi, sixalarni keltirib, xo'rozon qichqirganda dod devoradigan daraja bo'lib. Nay. Men bugun Mahmudjonga tushuntiring. Borgandan keyin chapqol tomon qaraganda pichoq turibdi. Shuni oladi, qaytib keladi o'sha yerga. Aynan borgandan keyin bitta chap qo'l qarasang, haqiqatan o'sha turibdi. O'zim olganman. Boraver. Ashir o'da bitta chapga qara. Chapga. Mana. To'xta. Bungacha qaramasa ketish kerak edi. Undan o'ta qarab ketish kerak. Rasm bor hozir. Bir marta pan. Hop. Ajoyibdagi chekorakda bo'ladi. Asfaltda turtaman. Yo'q, mana chekroq olasan, urug'ini baqqa olasan. Keyin urug'ini sekin-sekin kesilgan bakrashga borgan o'sha olti mashqda kesib oling joyida. Beyda. Unaqa olib to'king. Bo'ldi. urug'ini chekroq qo'yib. Bir qator chekroq to'ksam, albatta suv silgiydi. Mana orqa tomonimga qilasan, mana yo'llar qoladi. Mana yoqsa sekin sirqib o'tar, mana bu choqqa. Yo'q, qilib ketaverasan. Albatta. Xullas, sizga endi gazini bosib endi. Biz xullas yerni chop tashladik, rillab tashladik. Mansurga o'ziga ko'rsa, o'tsani ko'rasizlar. Yomon bo'ldi lekin. Men unaqa ish hech qilmagandim to'g'risi. Boshlang endi gazini bosib. Hurmatli obunachilar, bu albatta nima bo'lgan? Mana baqa. Lekin shunday bo'lishiga Ha, qarab, hozir men o'qib beraman. urug'i ancha foyda. Albatta bu ezilib ketgan qadrdonlar. Lekin bundan biz jirkanmaymiz. Chunki yaxshi xo'roz makiyonda yaxshi bo'lishligi uchun, xudo xolasa, qaytish yo'q. Biz o'qib bo'lganmiz. Mana sizga paqir. Yashang. Ash paqirni ichiga tashlab o'sha yerda. Keyin u buchaga qurutgani qo'yib qo'yasiz. Urug'ini bunga solaman-da, to'g'rimi? Yo'q, po'chog'ini solasiz. Po'choq urug'ini solasizda. Urug'ini so'raman deb so'rayapsiz. kishi o'tib ketganlar urug'i urasa zo'r bo'ladi-da. Buni birinchi urug'ini solayra bunga. Voy, hozir nima deyapmiz? Urug'ini sol paqirni ichiga. Bo'ldi mana. Po'choq o'sha yerda qoladi. Bo'laversin po'choq ichida. O'g'it bo'ladimi? Po'choq. Qoqib bo'ladi. Hurmatli qadrdonlarim, bu ham bitta yangilik. Albatta sizga ham, menga ham. Buni o'zlarida sinab ko'rgan ekanlar obunachilar.
Buni urug'i ham albatta roz makiyonlarga zo'r o'g'it bo'ladi-da. Men bitta narsani aytib qo'yaymi sizlarga, obunachilar, qovun-purushlarni urug'ini olsa ko'p kishida chiqmaydi-yu. Shaxsan menda ham ko'p shunaqa ish qilganman, chiqmagan obunachilar. Buni bitta kecha handalar olayotgan joyimda bo'lgan gap bu obunachilar. Hop. Aka buni urug'ini olib eksa bo'ladimi degan savolimga shunday dedilarki, "Uka, albatta bo'ladi. Hamma olganimda urug'idan eksam chiqmaydi-ku" dedim obunachilar. Aytsam, "Ukajonim, buni bundoq qilasiz" dedilar. Mana bitta qovun, o'zim sizlarga ko'rsatib o'taman. Urug'ini tushirib olay. Mana qovun bo'lsa, mana obunachilar. Mana quti tomoni. Bu quti tomoni. Bu tomon oldi tomoni. To'g'rimi? Albatta biz qutidan kesib turib, ba'ni olib tashlab, keyin so'yib yeymiz. Endi buni urug'ini olmoqchi bo'lsanglar, mana shu holatda, mana quti tomonni mana shu o'rtasidan bo'lar ekansiz. Urug'i bilan punroz bo'lganingizdan keyin urug'ni olib ekmoqchi bo'lsangiz, quti tomondagini ekish kerak ekan. Qaranglar obunachilar. Malades devordim, Yashin aka dedim. Nimaga desam, hamma quvvatli eksangiz haqiqiy chiqadigan tomoni quti tomonda bo'ladi urug'ini. Shuning uchun qovun ikkiga mana shu o'rtasidan bo'lib turib, oldi tomonni urug'ini ekmaysiz, quti tomondagini ekasiz. Chunki ana shu tomonda urug'i zo'r unib chiqadi deyishdi. Abdumalik hormat, keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qadrdonim, Sog'ligingiz yaxshimi? Sog'mi? Ahvolda, tenjolarsan. Assalomu alaykum. Yaxshilarsizmi? Albatta. Yaxshiliklar yuradigan yaxshi obunachilar, yaxshimisizlar, sog'lig'ingiz yaxshimi? Akamni kanalida xudo xolasa birinchi marta chiqishim. Yaxshimisizlar, sog'lig'ingiz yaxshimi? Endi meni tanimaydiganlar ham ko'pdir. Anvar akam bilan mana necha yildan maqas bilan yurib, operatorlik qilib, sekin-sekin mana Anvarzo Oxirov kanalini yuritib yurgan Abdumalik bo'laman. Sizlar zo'r, xayrli va ma'noli va sizlarga juda ham foydali videolar juda ham ko'p. Xullas, umray boradiganlar. Albatta. Umray bormoqchi bo'lganlar sekin o'tsalaring, xudo xolasa, hashirda bo'lamiz. O'zi yaxshimi? Rahmat. Tenjosan. So'yapsizmi? Buni endi urug'ini o'zi ustoz aytdilarki, urug'ini qishda berilsa, misrovkadan chiqadi, aralashmaga solib. Baquvvat bo'lib, sixagini ham keltiradi, makiyon zo'r bo'lsa deganlarga shifosib qoldi. Shunga endi gap so'z yo'q. Tas ashuna qilib oling. Hamda bularga foydali-da. Albatta. Sizlar ham tomosha qilinglar, zo'r videolar bo'ladi. Shunaqa gaplar, hurmatli obunachilar. Endi buni ashuncha urug'ini ekmoqchi bo'lsanglar, birinchi o'rinda shu narsaga ahamiyat beringlar. Mana ikkiga bo'lindi. Ikkiga bo'lingandagi mana shu urug'ini eksanglar, обязательно chiqar ekan. Endi bu obunachilar hamda bu narsa. Bu ham misol bilmaganlar bor, bilganlar bor. Shuni ham haliga bitta ikkita kommentariyada negativchilar chiqib qo'yishibdi, borlariga shukr. Endi haliga tanqid bo'lmasa o'sish bo'lmaydi deyishadi-ku, to'g'rimi? O'shaning uchun obunachilar shuni urug'ini oldi. Buni quvgandan keyin misrovkadan chiqarsa zo'r bo'ladi-da. Mayda bo'ladi, quvvatga to'la bo'ladi. Ayniqsa mana cho'jalarim ko'p ustiga. Ularga o'g'it bo'ladi obunachilar. Nima dedinglar? Ustoz bilan ko'rishganimiz yo'q. Mana salom alaykum qildim, kelishimga o'zi menga ish topib qo'yishib qo'ygan. Chunki meni foydamga albatta. Mana urug' bor ekan, qaranglar mana. Buni anaga chekkiga to'kib qo'ysak, obunachilar. Uydagi ikkita Vyetnam Ye. Hujum-ku hujum. Ye tasanno. Qultudan toros tushib ketdi, o'g'il aytma. Sizga o'xshab qo'yun chirmasin. Bitta ayol nimani? Sizga bitta ayol keldi demadim. Video qilishlar dedim, hozir men to'g'raman dedim. Yomon bo'ldi-da, ikki oyog'i borda. Ota oyoq qis ketdi onasidan. Qadrdonlarim, men tukutgan nima albatta sizga ko'rsataman. Bu aynigan albatta endaligi svejilari unaqa yo'q. Lekin xohlasa xo'roz boqsa shunaqa ekan-da, obunachilar endi. Hali uni bergingiz kelar ekan.
Ben buni bergingiz kelar ekan. Haligi men xurojim mayizni zo'ridan o'zimiz iste'mol qilayotgandan bersam yemaydi obunachilar. Lekin ana oshga solinadigan bor-ku. Ash oshga solinadiganni bersangiz zo'r yer ekan. Tars yer ekan, ishtahasini ochar ekan, ichi surayotganimiz ichini to'xtatar ekan, o'ta neveriyatniy bo'lar ekan obunachilar. Mana. Buni so'yib turib, ichida bunaqasi urug'ini olib. Assalomu alaykum. Rosa o'zim lekin. Uydigan ish qildim. Qovun o'ta mazali gitdi. O'ta shirin edi. O'tgan safar yomon bo'ldi, ko'rmadingizmi? Ko'rdim. Men achchig'im keldi va kechalar skolik haqida juda quvondim. Yo, u keyin u jazosi bo'ldi bu yerga kelganda. Bechora u aka. Mana yo'ldi-ku. 15 minutda Boburjon o'sha reaksiya bermaganda yotardi o'sha yerda. qaysini? Oz qoldi uyga. Biz urug' qo'ymoqmiz. Ha dedik. Shundan bo'lmasa ketadi. Yana yutqizardi. Ba'da qo'ymadi obunachilar. Endi bu tomonga o'tamiz. Bu mashina bo'lsa ham to'kib turaylik endi. Bundan keyingisida albatta qolganini ko'rsatamiz obunachilar. Mana chekka to'kilgan. Sili quriydi-da, buni sili qurgandan keyin buni olib ketamiz. Tuyada bilan ayni atrof tuya bo'ladi, o'tdan chiqadi. Olib olaylik. Xonim komandangiz keldi. Xonim komand jamoat jam bitta biz kam ekan, obunachilar. Shoyna peralar bilan hozir. Assalomu alaykum, hojiku. Ya do'stim, nimaga? Siz o'rtog'ingizdan qovunni ichib yuribsiz. Ustoz assalom. Qolgan qovunlar deb yig'ishtiryapti sog'lar. Hali shpagatlaringizni ochib qo'ydimi? Ha. Tavbaga tayandim. Endi bu safar bu do'stim aytgan narsani vaqtida qiladigan bo'ladi. Albatta, O'zi qila olmaydi, o'sha narsa. bir kun oldin kelib olaman, ustoz. Bir kun oldin kelib olaman. Ular Mana o'zimizam bitta gap, Dilim hoji o'tiring, siz ham o'tiring. Yana Ular- nima boshladi? Birinchi kuni oldin, Mansur Shukrona kuni bo'lgan. O'shanga yozishdik. bir padarga olib qo'yganman. Lekin obunachilar ham hozir ko'pchilik izlayapti. Korobkada zo'r padarka bor. Ochgandan keyin muzxonaga bilan tumara kuladigan padarka bor. Shuni aytdim, nima bo'lishi mumkin? Ta'min qilib ko'rsa bo'ladi. Ta'min ko'raylik. Yeydigan narsa emas. Ha? Yeydigan narsa emas. Endi u taxminda. Ta'minni aytmayman-da men. Menimcha bir kalish o'ti yo bir yirtiq shipay o'zadi-da. Yo'q. Men Buni haddan aytdik. aytdingmi? Jidataydi oyligi korobkada olib boradi tapchiga. Ha? O'sha yetti tapchikasini solib oladi. O'shanaqa mana yerda ishlagan birata kalish o'ti olib qo'ygan. Sizga Yaqinroq. Yo'q. Boyama atganim yaqinroq, ha? Ha? Boyama atganim yaqinroq, ha? Yo'q, umuman. Xullas, mana bu narsalar variantda bo'ldi. Mana misol soska ham emas ekan. 5 kishi o'tiradiganlar kanalizatsiyasi ham emas ekan. Suma. Sumak deydi bizda. Undan tashqari internetda ham ko'rsatilmagan O'zingiz ekan. berib kelyapsiz. Umuman internetda ham ko'rsatilmagan ekan. bu narsa umuman internetda Yo'q, umuman hech qayerda ko'rmagan ekanmiz. Lekin esdan Chiqib chiqmaydigan sovg'a ham padarka. qilmagan ekan. nima bo'lishi? Esdan chiqmaydigan sovg'a ekan. Yana bitta sharti bor. U padarkani bugun beraman. Sizlar onlayn beraman. Bu yerdan 00 qilib qolib moshasini 20 kilometr yurgandan keyin ochadi. Rovni 20 kilometr, 15 kilometrdan ochmaydi. Rovni 20 kilometrda obunachilarga
20 kilometre yurdim. Ben 0 qo'ydim, 20 kilometre yurdim. Talaqda malaqda tuxumlaydi. Tashlab olmayotgan yo'lda tashlab Yo, oladi. yo, yo, Zo'r taxmin bo'ldi. Unaqa Zo'r emas. taxmin bo'ldi. Bo'lmasa hali uyda chiqarmagan axlatlarni katta korobkaga yo'lda tashlab olasan. Yo 20 kilometr bo'lgandan keyin dastlabki berayotgan turlar. Alo, men o'g'ling Namangandan zakat Namangandan zakat Lekin bitta variantni bu soxonaga aytdilar. Uni ham aytib o'taman. Borgandan keyin o'sha 20 kilometrdan keyin shuni ochgandan keyin yozib qo'yilgan. Yozilmagan. Orqaga qayt deb yozilgan dedilar, lekin emas deyaptilar. O'sha narsa bo'lmasin deb yozmadim o'sha narsalarga. Lekin bor ekan-a? O'sha narsalarga yozmadim. Yo'q, unaqa variantda. narsa yo'q. Unaqa o'shanaqa narsa bo'lmasa yozmadim. Lekin ikkita podarka. Ichida bitta, ikkita. Oo, endi yanada qiziq bo'ldi. Hammasi Ikkita tuxum. o'zgargan. İkinci padarka manga emasmi? İkinci padarka manga emas. Yo'q, yo'q, yo'q. Assalomu alaykum. Ikkalasi ham Mansurbek o'ziga ekan. O'zlariga keladi. Ikkalasi ham o'zi. Ikkalasi ham menga yana bitta sharti bilan. Birinchi 20 men aytayin, siz aytgan narsani yetkazib qo'yay. 20 kilometr deb obunachilarga shuni ko'rsatganimdan keyin birinchi bo'lib musoxonaga o'tishlari kerak ekan. Bunday qilib ko'rar ekanlar. Ha, men kutib turgan bunday ko'rar ekanlarda ko'rishlari men bilmayman, dumalab qo'yasiz dedilar. Endi u nima? Endi uni bilmaymiz. Ya birinchisi dumalamaydi, ikkinchisi dumalaydi. Ha, Ikkita podarkada. Ya ikincisi de emas. Ikkinchi. Yo'q. Birinchisida xursand bo'ladi. Rossiyanindik. Yo'q. Endi o'sha Mansurbek o'z kanalida yoritlar o'shaga borgandan keyin ochib ko'riladi. Hech kim kanalda chiqmay, siz kanalda chiqadi. Bo'ldi. Bo'laveradimi? Kelishdikmi? Zo'r bo'ladi. Endi shu 2025-yil tug'ilgan paytimda shu ustoz mana shunaqa narsa beradi deb yurasiz-da. Bu yil o'zi 2025 deng. 2025. 2025 deydi. Yo, 2025 dedim. Yo'q, men Videoni qaytarib boshqatdan ko'ringlar bilasizlar. 2025da to'g'ri bir sovg'alar, umuman bir kutilmagan sovg'alar juda ko'p bo'ldi. Antiqa Asl narsa plan bo'ldi, yo'q sovg'a. edi. Mana bu narsalar ham mana plan bo'lib uyushib ketdi. Ha, o'zlaring tinchmi? Xonadonlar, yeshirlar, qovunlarni ham tugatib oldik. O'yindan tushirdi. Sizga kimga ketdi? Palaylarni tozalatib oldik. Ha, tozaladik. Ha, kelsam menga tayyor turgan ekan. Men xonani tozaladim, oshnam yer haydadilar-da. Tir. Men o'n qarangda, men shu darajada sizlar anaqaga chiqibsizlarki, Trendga. ha, trendga. Aha. Ilhom Tursunov degani bor ekan-a. Men qarang, umuman boshqa video qo'yapman. Ko'ryapsizmi nima deb yozyapti? Qani? 25 ta qovun qani bermading-ku. Qovunni bermaysan bu bolaga pala uzdirding deb tushunmagan odamlar bu insonga negativ yozyapti. Endi menga qarang, men qo'yayotgan tema Menga ham boshqa tema. O'sha Ilhom Tursunov bu bir tomonda bunday yopib turib, bu tomondan yaxshilab eshit. 25 ta qovunda nimaga olmadingiz Anvar akamni? Kelmaganimni. Kimi narusheniyasi? Anvar akanikimi siznikimi? Keyin siz o'zingiz rozilik bilan yechildi masala. Ikkalasiga men konkurs e'lon qildim. Kim birinchi bittadan qovun olib keldi, kim birinchi, kim oxir qoladigan bo'lsa, sharti bor dedim. Shartini aytdim, 25 ta qovun uzib beraman. Bozorga olib chiqib ko'chadami sotib, pulini men aytgan odamga bitta bemorga aytaman, shunga olib borib berasiz degandim. Faqat chorshanba kuni kelasiz deganman, chorshanba kuni kelmadi. Keyin bir bola olib Cheriz Mansurbek bir bola qo'yib chaqirib oldik bu yoqda. Keyin nakazat qildik. To'g'rimi? Chunki ertaga ishonch degan narsa bor, yo'qolib qolishi mumkin. To'g'ri. O'sha uchun ishonchi shu Mahmudjonga ishonch yo'qolmasligi uchun biz kelib mana shu yerda palat uzib berasiz. 15 minutda 3 ta arada uzib bermasangiz, oshib berasiz degan. O'tirish qilib berasiz dedik, to'g'rimi? Lekin uddaladi 14 minutda, 13 minutda tugatdi. Unda yutdi. Endi bu tepadangizni o'qing. Chiqarib o'qing.
O'qishga qiynaladi do'stim o'zingiz Men javob beraman-da shunga. Qattiq o'qing. Nima o'qalyapsiz? O'qishni bilmaydi-ku. Endi o'tdi o'sha videoga, o'sha Ilhom Tursunovning rasmlari turibdi. Bu odam, bu bolani adresi ham aniq. Endi Mansurbekka yozyapti. Mansurbek usta erkak bo'ling demadingmi debdi. Agar shubha bo'lsa, kelsangiz taloqda xona bor. Anvar akam bilan olib kiramiz. Bir qiziqib ko'rasiz. To'g'rimi? Endi shunaqa gapda. Yo, operator bo'lib turadi. Yo, endi ishonchmaydi-da. Bordim, ular bo'ldi, tomorishim kunda, tomosha beramiz-da. tashlab beramiz, hech kimga ko'rsatmasdan tomosha qilib yuraveradi. Unaqa bola. Bu adresi ham aniq. Eng qizig'i bor. Eng qizig'i hozir o'sha odamning uyiga sizni olib borsam, hozir rasmi ham aniqda. Olib borsam, mana o'sha savolingni o'ziga bersam, hali holatda Qalampir nima qilamiz, Durmanjon hoji? To'g'ri olib beramiz o'sha kunga. Bitta olib qo'ysa yetadi. Masalan, obod. Hamma qalampir yeydimi? Ha, albatta. Nima yesi kerak? Yo'q, Hoji akadan so'rash kerak. Bo'ldi. Bo'lsam, olmaymiz, haylashamiz. Bundan keyin videolarda ko'rishguncha qolamiz. Sog' bo'linglar. To'g'ri tushunasiz, davom etamiz. Videolarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'linglar. Chaqirib o'rda udar zo'r.